Galereya qismini boshlaymiz. Mana bunaq ko'rinishda. Xo'p, buning uchun birinchi 3 ta kolonkali section olamiz. Birinchisiga tekstovый redaktorda. Xo'p, naши работы. Наши. Ой, ruschaga o'girish esimdan chiqib qoladi. Наши работы. Xo'p. Bunga stil beramiz. Buni rangi. Buni rangini hozir mana bu yerdan olib qo'yamiz. Ko'k rangimiz. O'zgina qalinroq. Yaxshi. Montserrat. Yaxshi, joylashuv o'rtada bo'ladi. Endi mana bu yerga kichkina ma'lumotcha yozib qo'yish kerak. Keling bunga ikonka tekstim qilamiz. Va ikonkaga razdelitel, ya'ni ajratib turadigan bir ikonka qo'yish kerak. Tekst bir chiziqli. Mana. Sarlavha bo'lmaydi. Xo'p. Мы работали более 10 проектов последние 3 года. Xo'p, endi mana bunaqa qilib ikonkani 90 gradusga buramiz. Содержимое mana bunaqa joylashtiramiz. 30 tupni mana bu 30 tupni olib tashlaymiz. Yo'q, 90 gradus edi. Rangi esa qoraga o'xshagan. Xo'p. Razmerini kichraytirish kerak. O'ttiz. Mana bu yerda imloviy xato bo'libdi yana. Good. Xo'p. Содержимое o'rtadan qilamiz. Bu yerga xo'p, qanaqa knopka qo'ysak bo'ladi? Hammasini ko'rish degan knopkani qo'ysak, galereyaga o'tib ketish kerak. Подробно degan knopka qo'ya olamiz. Средний.
rangi o'zimizni sariq rang. Sariq rang qani? Mana. O'chib ketgan ekan o'tgan safar. Hop. Hover effektini beramiz. Navigeniyada ko'k bo'lsin. Mana. Подробнее. Хоп. Энді галереяны қоямыз. Бұны үшін бізге Essential Add-ons деген виджет ярдам береді. Image Accordion. Үшті қыламыз. Үшті расым. Бірінші расымларын қойып шықшы керек. Енді қозырча мәнді бұр расымлы ең. Барып үш жайдан суратке түшіріп келіш үшін вақт кетерген. Сөне үшін үнгече стоковый расымларын қойып тұрғыр үшін мәтішті. Енді яна стоковый расымларын қыдырышке кеттік. Mana stokli rasmlarni qo'yib bo'ldik. Endi bularga yozib qo'yamiz. Rasmda qanaqadir uskuna yoki obyekt ko'rsatilgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun hozircha menga berishadigan rasmlari aniq bo'lmagani uchun obyekt nomer 1 deb qo'yamiz. Va mana excerpt mana bu opisaniya kerak emas. Xuddi shuni bu yoqqa ham yozamiz. Kedib. Uch. Bularni opisaniyasini ham o'chiramiz. Xuddi shuni dublirovat qilamiz. Ya'ni ikkita bo'ladi. Наши работы. Яхши энди бу галереяны без отступ кылыш керек. Да. Наши ширин. Ana endi chiroyli. Xuddi shuni. Voy, 30 topsiz juda xunuk bo'lib qolar ekan. Bo'lmasa va shu shirinimiz ograniченный qilish kerak. Buni ham. Rasmlar bir xil bo'lgani uchun g'alati ko'rinibdi sizlarga. Sizga adashib ketdim. Bu yoqdagi rasmlarni ham almashtiramiz. 6 ta rasm bo'lsa yetadi o'zi. Xo'p, endi bu
خب من بو بلوک نه رنگی نوزگه ترمسیک بر خلب و قالده بگراند نوزگه ترمس یا خب ناقص oqligicha qoldirib mana buni o'zgartiramiz. Aytarli o'zgarish bo'lmadi. Xo'p. Mayli, keyingi blokka o'taveraylik. Qolgan mayda detallarni oxirroqda yana ko'rib chiqamiz.